Nimaga Instagram tekinligini bilasizmi? Nimaga Instagram siz uni ishlatayotganingizga pul talab qilmaydi? Chunki Instagramda sotilayotgan mahsulot sizsiz. Boshqa platformalarga o'xshab pul berish o'rniga siz Instagramga vaqtingiz va e'tiboringiz bilan to'laysiz. Instagram sizni yaxshilab o'rganib chiqadi va sizga kerak bo'lgan emas, siz unga kerak bo'lgan bizneslarning reklamasiga yoki blogerlarga yo'naltirib qo'yadi. Nima uchun vayner va blogerlar boyib ketdi deb o'ylaysiz? Chunki hamma e'tibor, ya'ni Instagramning valyutasi ularda. Ko'tibda lekin degan joyi bor-da. Siz bundan qanaqa foyda ko'ryapsiz? Ular yaxshigina pul topishyapti, tushunarli. Lekin bu qiymatlar almashinuvida eng ko'p resursni siz beryapsiz-ku. E'tiboringiz beryapsiz, vaqtingizni ketkazyapsiz. O'rniga nima olyapsiz? Miya chirishi, iymon pasayishi, aqliy mehnat qila olmaslik, saviyasizlik. Zo'r biznes. Qimmatbaho e'tibor va vaqtingizni qanaqa kontentga ajratayotganingizga yaxshilab e'tibor bering, birodar. O'zi kontent ko'rayotganda odam egoist bo'lish kerak.